Ro'molgacha va ro'moldan keyingi hayotingizni haqidagi xulosalarni so'ramoqchi edim. Do, после degan bir Bilmayman, xarakterim jihatdan shunaqa insonmanki, agar biron narsa menga tegishli bo'lsa yoki kimdir meni xafa qiladigan bo'lsa, endi qanchalik hozir xunuk eshitilmasin, to'g'risini aytaman, yanchib yo'qib ketadigan odamman. Men haqmanmi shu narsani hammaga ko'rsatib, aytib, ommaga e'lon qilib chiqib ketishim kerak edi. Lekin shunday narsani qilmagunimcha ketmayman-da edim. Hozirgi kunda men haq bo'lsam, meni suhbatdoshim nohaq bo'lsa-da, siz haqsiz deb turib, uzr so'rab chiqib ketishni o'rgandim. Bu qanchalar yengilligini, qanchalik siz o'zingizni qiynamasligingizni mayli deyishni o'rgandim. Bu bilan yashash osonroq ekan. Va kimgadir nimanidir isbotlashi nima keragi?